Bilamizki, tabiiy ofatlar nafaqat insoniyatni, balki yer yuzini larzaga keltiradi. Har yili sayyoramizda minglab tabiiy ofatlar ro'y beradi. Bular dovul, to'fon, zilzila, vulqon, suv toshqinlari va shu kabilar bo'lib, har safar minglab odamlarni oramizdan olib ketadi. Ilm-fan va texnika rivojining qanchalik yuksak darajada rivojlanishiga qaramay, ularni qachon yuz berishini oldindan aniqlash juda mushkul hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlari, xususan Florida shtati yer yuzida eng ko'p to'fonlar yuz beradigan hududlar qatoriga kiradi. Mazkur shtatda 2004-yil juda kuchli to'fon kuzatildi va unga Charlie to'foni nomi berildi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda 27 kishi ushbu to'fon qurboni bo'lib, u hukumat g'aznasiga 7,5 milliard dollar miqdorida zarar keltirgan. Xuddi shu yili yana bir kuchli to'fon Francis to'foni Canaveral kosmodromini ishdan chiqarib yana qolmay, 2,5 million aholini elektr toksiz va yuzlab aholini boshpanasiz qoldirdi. 2004-yil 16-sentyabrdagi Florida, Mississippi, Louisiana va Alabamadagi Ivan to'foni begunoh 30 insonni bu dunyodan olib ketdi va 14,5 milliard dollar miqdorida zarar keltirib chiqardi. 2008-yil 13-14 sentyabr kunlari Texasda ro'y bergan to'fonning oqibatlari ham biz yuqorida aytganlardan kam bo'lmagan. Har yilgi mavsumda minglab boy badavlat sayyohlarni o'z bag'riga oladigan Miami 2005-yil 24-oktyabrda to'fondan juda katta zarar ko'rdi. Qurbonlar soni 5 kishi. Keltirilgan zarar miqdori esa 21 milliard dollarga yetdi. To'fonlarning eng dahshatlisi 2005-yil 29-avgustda Yangi Orleanda bo'lib, Katrin to'foni 1,5 ming insonni yorug' olamdan olib ketdi. Zarar miqdori esa fantastik raqamlarda 85 milliard dollar. Bundan tashqari Janubiy Karolina, Pensilvaniya, Luiziana kabi yirik shaharlar har yili o'nlab to'fonlardan aziyat chekib kelmoqda. Binolarning va zavod fabrikalarining qanchalik mustahkam qilib qurilishiga qaramasdan, ularning juda ko'pchilik qismi yuz beradigan dovul va to'fonlarga dosh berolmayapti. Ushbu to'fonlar o'zidan qanday asoratlarni qoldirishini esa hozirgi videorolikda tomosha qilyapsiz.